Biz munosabat bilan bo'layotgan zikrni o'rganyapmiz. Bu munosabatni zikri qanaqa? Tahorat qilib olgandan keyin ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh deydi. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlarining muborak hadislarida aytadilarki, kim yaxshilab tahorat qilib bo'lgandan keyin mana shu duoni o'qisa, shahodat kalimalarini aytsa, unga birdaniga jannatni sakkiz eshigini hammasi ochiladi, xohlaganidan kiradi deydi. Oson narsa. Ashhadu an la ilaha illalloh vahdahu la sharika lah va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Tamom. Qarabsizki, 8 eshiklik jannatni hamma 8 ta eshigi ochiq, xohlaganingdan kir.